portali yangi OnSpace AI modeli ishlab chiqildi. OnSpace kompaniyasi tomonidan bu modelda ko'rishingiz mumkin. Endi sizlarda qanaqadir ideyalar bo'ladigan bo'lsa, uni bir kun ichida realniy ilovaga, mobil ilovaga aylantirish imkoniyati mavjud va bu mobil ilovani sizlar bemalol monetizatsiya qilishinglar, App Store yoki Google Play marketlariga joylab, daromad manbaiga aylantirish imkoniyati bor va bu yerda juda ham ko'plab tayyorlangan templetlar bor. Ular orqali oson, tez va juda ham qulaylik bilan o'zingizlarning mobil ilovalarni yaratishinglar mumkin va albatta bunga affiliate programmalarni qo'shishinglar va undan tashqari bu mobil ilovalarga o'zingizlarni to'lov tizimlarida, click paymentlarda bemalol integratsiya qilsanglar bo'lar ekan. Nima deb o'ylaysizlar? Sun'iy intellekt kelajakda hech qanaqangi imkoniyat qoldirmayapti. Java, Kotlin, Flutter degan dasturlash tillarini o'rganish majburiyatiga